O, juda ham charchadim. O, yo bola, hammaga salom, sizlar bilan men Zarchik Misi. Yo akalar, bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda bilmam, qishlog'imizga sarguzashtlarni o'rganamiz. Bo'lmasam, let's go bolalar. Xo'p. Endi eshiga chiqamiz. Ochilay, yopil. Xo'p, birinchi Tomus o'rtog'imni chaqirishim kerak. Tomus uydamikina? Tomas! Taq taq, Tomas. Kiryapman. Ye. Tomas? Tomas что-то uyda yo'q. Ha, mayli, sekin eshikni yopamiz. Voy, sal qolsa, to'xtanglar, betimni yuvib olay. Sal qolsa quduqqa tushib ketasiz. Yo'q. O, maza qildim. Xo'p. Bu yerdan chiqamiz. Xo'p, Merdi tog'ani uyga boraylik-da, menga ish berish kerak edi. Merdi tog'a! Merdi tog'a qani? Mer ham yo'q. Житель, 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 bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Nimaga qochyapsan, ey? Voy. Voy, Mer tog'ani ko'rmadingmi? Ish bilan ketdi qo'shni qishloqqa, 13-qishloqqa ketdi. Kompot qishlog'igami? Ha, u qishloqqa ketdi. Endi boshqa savol berma. Meni qizim tashlab ketdi. Qizingga, qizingga. Nima? Ma. Bu shundan ketdi. Yomon turaveraylik. Tu. Bu. Bolalar, mer ketibdi, endi nima qilamiz? Hop, bir aylanaychi. O, shabada vuy, ay, oyog'im sal og'ridi. Hop, teparoqqa chiqaman. Hop. Mana shu uylarga odam qo'ysa bo'lmaydimi? Uni qishloqni so'raylikchi. Ey, qishloqqa, qishloqqa, qishloqqa. Mer qayoqqa ketdi, bilasanmi? Men 13-qishloqqa bizni tashlab ketdi. Bizga endi yangi hokim kerak. Sen bilmaysanmi? Yo'q, hali men sizlarga cho'rimanmi? Undan ko'ra video olishim kerak. Rostdan tashlab ketdimi? Yana bilmadim, menga pushti qishlog'i shunday dedi. Menga boshqacha aytdi-ku, ish bilan ketdi dedi. Ha, unda seni aldagandir. Undan ko'ra anavi qishloqdan so'ra. Sen uni? Ha, o'shanda. Rahmat. Ey, qishloqqa, qishloqqa. Qishloqqa. Ha, nima deysan? Sen merda qayerga ketganini bilasanmi? Yo'q, senchi? Yo, sendan so'ragan keldimda, bilsam senga gapirarmidim. Yo'q, men bilmadim. Uni pushti qishloqqa ish bilan ketdi dedi, lekin qayerga ketganini aytmadi menga. Ha, mayli, o'zi pushti qishloq kim? O'sha merni o'rinbosari bor anavi. Qasrda yashaydi. Ha, o'shandami? O'shanda yashaydi. Ha, o'shanda yashaydi. Bo'lmasa bor so'rab ko'r. Cho'ringman men seni. Hop, aylanamiz. Mer yo'q. Mer kelguncha nima, men qarab turaman qishloqda. Opa! O, yaxshi. Mana meni uyim. Hop, sarguzashtlab yuramiz. O, bu yerga yangi qo'shni kelganmikan? Nima? Kirma? Hali kirmayman. Yo'q bola, men kirmayman. Menga problema kerak emas. Hop. Kimdir bormi? Ha, yo'q, hali ham bo'sh. Ey qishloq, ey qishloqi. Ha, nima deysan? Ana u yerdagi podvalni ko'rdingmi? Yo'q, qaysi podvalda? Yuring, ko'rsataman. Yo'q, men senga o'ynayapman, men ish qilyapman. Baqirma menga. Ma, men ko'tingga tiqib ol. Tufu kallangga. Rost oldi. O'g'ri. Mayli, o'zim berdim. To'xtanglar, bu yerda nima? Вообще. Kirma deb qo'ygan. Kirsam yo kirmasammi-da? Kirsam ham kirmasam ham kirgim kelyapti-da. Давай, sizlar 3 saniyaman like bosmasangiz, like bossangiz kiraman. 1 2 3. Sen iplos hali ham like bosmading. Like bos! Like kiramiz. Uni tupurib olay. Tufu. Ye, qo'rqyapman-da. Mayli. Opa. Ey, bular qonmi? Eski qon. Da bola, bu eski qon. Kimdir bu yo'lda o'lganmikin a? Ey, qo'rqyapman. Boringlar, like'lar etib, ko'tinglar etib qolinglar, men kirmayman. Yo'q, uyimga boraman men. Hoppa, hop. Yo'q. Voy, oyog'im. Ay, yo'q, kirmaysan. Mana bu yoq deydigan. Kirsamda. Короче, kiramiz, qo'rqqan, qo'li sinsin, biz erkakmiz. Qornim ochdi. Faqat zalmatdan og'zi ovqat olay. Lekin anaqa yo'q. Kartoshka yo'q, bismillah. Qo'lim siypancha bo'lib qolgan. E'tibor bermaysizlar. Ey, nima uchun kartoshkalar debsan? Kechir, mana ekib qo'ydim. Yeganim yo'q, mana ekiliq. Ha, mayli. Ey, men yedim-ku. Ey. Ko'rdingmi, menga o'xshasa? Ey, sen qanday qilibsan buni? Men legendaman. Ertaga kiramizmi yo'q? Mayli, men uxlayman. Bo'pti, qishloqqa. Bo'ptimi, pishirib ber. Qali. Yo, bismillah. Oh. Oh. Soat necha bo'ldikina? Juda ham qornim och. Bir dona non bilan nonni yeb olay. Yo, bismillah. Oh, mazza. Nyam, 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 nyam. Oh. Yana bitta non yesam yaxshi bo'lardi. Oh, yum, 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 yum. Oh, mazza qildim. Endi nima qilsam bo'ladi? Kech paytda uyqum kelmayapti. Qishloqi. Qishloqi. Qishloq uyga kirib. To'xtanglar. Ana joyga tushmadi-yu. Ey, buncha qo'rqinch. Kirma deb qo'ygan, kiraylimi? Ey, qo'rqinchli. Qonda mana u bola, mana qonda, mana. Qonda bu. Mayli. Yo'q. Ha! Qayerda meni chiqaring? Chiqaringlar. Qayerga tushib qoldim? Qayerga tushib qoldim? Ha, qayerdaman? Kirma. Thomas. Thomas. Mana bu qo'llar svejiy. Buni bu yerga aytmasam bo'lmaydi. Bu yerga aytmasam.